Sankt-Peterburg'da Ars Dental'ga brand asa raqobat bo'la olmaydi. Mana shunaqa paytlari naborat bir-birimizni poddeshka qilsak yaxshi bo'lardi. Kim chuqola-chuqola unday bunday qilgandan ko'ra. Siz o'zingizni millioner deb hisoblaysizmi yo'qmi? Men multimillionerman. Haqiqiy nasta shoqga ketyapmiz ha. Biz o'g'a keldik. O'g'a keldik. Bu ortilar bilan bo'lmaydi. Dushmanlar. Bu klinikada men o'zim davolanaman. O'zimni oilamni davolayman, o'zimni farzandlarimni davolayman. Bu sizni sog'lig'ingizni yo'qotishingizga arziydimi? Nima uchun biznesni Rossiyada qilyapsiz, O'zbekistonda? Endi o'zi kimdir taklif bilan chiqsa-da, masalan, menda shuncha pul bor, menda joyim bor. Daha birgalikda klinika qilaylik. Sherikchilik oshini et yemasligan narsasi bor. Ikkita qo'shqori kallasi bitta qozonda qaynamaydi. O'zim qilaman. O'zim qilaman. Pulim ham bor, vazmojim bor, faqat vaqt. Taxminan hozirgi kunda bir oyda necha pul topasiz? Haterlar! Tak! Katta kesilibdi, doktorga borish kerak. Doktorga borish kerak, yana qoldi. Оплате будет 4500 рублей. Если не хватит денег, можете приехать в другой день. Sankt-Peterburgda joylashgan ushbu Ars Dental klinikamizda plastik xirurgiya, neurologiya, terapiya, lor, urolog hamda ginekolog xizmatlari mavjud. Hozir bu klinikaga borsam qimmat bo'lsa-chi? Musofirda yashasham qiyin bo'lib ketdi. Hammayni bir bo'lib ko'raychi. Assalomu alaykum. Ars Dental shuyer ha? Ars Dental klinikasi ishdami? Qo'limni bolgarka bilan kesib oldim. Sizlarda xirurg bormi? Borlar, xirurgimiz. Opa, narxlar qancha? Men prosta pulim ozgina kamroq edi. Bu holatda biz birinchi bemor kirgizamiz. Narxni o'ziga kelsa xavotir olmang, hammasi qista bo'l. Lekin hozir sizda bu vaziyatingizda ekstrenya holat hisoblanadi. Kiraverasiz. Ketdi, yuring. Rahmat lekin bunaqa arzon bo'lishini bilmagandim. Salomat bo'ling, Allohim kasal bo'lmang. Xalq xizmatidamiz qo'ldan kelgancha. Gap yo'q, rahmat. Hammaga assalomu alaykum. Hozirgi ko'rgan holatingiz aynan musofir hayotidan olingan achiq haqiqat desak ham bo'ladi. Bizning bugungi mehmonimiz vrach, stomatolog Shuhrob Shiraliyevich. Shuhrob aka bilan intervyu qilgandik. Intervyuda uylarini, bizneslarini va hobbilarini ko'rsatib o'tdik. Bugun Shuhrob akani boshqa tarafdan, aynan hayotiy tarafdan ko'rsatishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Shuhrob aka, yaxshimisiz? Sog'lar, kayfiyatli? Salomatlik. Uydagilar. Manzarani qarang. Vabshe zo'r. Sankt-Peterburg. Biz do'stlar shu yerdan intervyu qilishga harakat qildik. Lokatsiyani chotka qilib sarzashdik. Vabshe zo'r. Alloh ko'rsatdi. Sog'lar. Siz yaxshimi? Bugun sizni boshqacha ko'rinishda inshaalloh harakat qilamiz intervyu qilishga. Bilamanki qiziq bo'ladi. Do'stlar, sizlar ham qo'llagan uchtadan like o'zlar fikrlaringizni kommentariyada yozinglar. Demak do'stlar, hozir Shuhrob akani tanishtirib o'taman. Demak, ikkita klinika Sankt-Peterburg shahrida. Qolgan narsalarni o'zingiz eshitsak. Brat, o'zingiz ta'kidlang chuqurroq. Assalomu alaykum hammaga. Demak, Shuhrob Shiraliyevich, vrach-stomatolog.
Siz aytgandek ikkita klinikamiz bor, bittasi Mnogo profilni, bittasi stomatologik center. Aha. Shu metro Ploshchad joylashganmiz. O'zim kasbim stomatolog. Hozirgi kunda musofirlarga inshaalloh shu qo'ldan kelgancha yordam qilyapmiz. Zir. Brat, Rossiyaga kelib shu darajaga yetishingizga necha yil ketdi? 2016-yil kelganman. 2016-yil kelganimda u payt klinikam yo'q edi. E bu yerda stomatologlar ham juda ham kam edi. Ish topish ham o'ziga yarasha qiyinchilik bo'lgan. Endi 2016-dan hozirgi holatga keladigan bo'lsak, 7 yil o'tibdi. Boshida o'ziga yarasha qiyinchiliklar bo'lgan, chunki barib Rossiya ish topish qiyin, kutib oladigan odam yo'q, ish beruvchi inson yo'q. Har bir ishni borib taqillatib ishlaganmiz. Birinchi kimdir qo'lda ishlagansiz kelib? Ha, birinchi shu ko'p tanishlar bor edi. Peterda haligacha ham o'kishlar bilan tanishmiz, aka-uka. Ko'p joyga borganmiz so'rab, endi o'zimiznikilarga borganmiz, endi baribir durustlik hech kim tanimasak. Ishga olishmagan, qiyin bo'lgan o'ziga yarasha. Endi qiyinchilik qanday bo'lgan? Prosta endi O'zbekiston tashlab kelganman, bu yerda men o'qishlarimni davom ettirishga kelganman. Endi asosan bu yerda ishlab qolib ketaman degan niyat bo'lmagan boshida. Kim ish izlaganmiz, qiyinchilik bo'lgan. Oxiri bitta ruski klinikaga kirganman. Ishga. Endi u yerda bir o'zbek aka bor edi. Shu kishi yordam qilishgan, ya'ni ish bergan. Yordam qilgani qanday? Shu ish bergan, ke bir ikki o'zingni ko'rsat, qani qo'lingdan nima keladi. Keyin sekin-sekin ishlab boshlaganmiz. Mana 2020-yil o'zimni birinchi stomatologik sentrni ochdim. Oradan 1 yil o'tgandan keyin o'zim Mnogo profilli ikkinchi klinikamizni ochdik. Hozirgi kunda ikkita klinika. Ikkita klinika bor. Ish ketyapti. Ishlar ketyapti. Hamma zo'r. Inshaalloh. Qo'ldan kelgancha shu o'zimizdagi Shuradagi Sankt-Peterburgdagi muhojirlarga qo'llagancha yordam qilib. Eslatib o'taman do'stlar, hozir ko'pchilik aytadi, masalan, biznes qilishga kirish kerak, masalan, rossiyskiy grajdanstvo kerak, balo, batar ko'pda. Masalan, sizda qanaqa grajdanstvo bormi, yo'qmi? Grajdanstvo yo'q. Grajdanstvo yo'q. Yo'q. Patentda do'stlar, patentda hozirgacha. Patentdaman. Aha. Kirishachi. Endi kirisha barib kerak. Kirisha qanday? Birinchi kirisha bu ota-ona. Chunki любой biznes sizni ishingiz, sizni hayotingiz, yaxshi inson bo'lishingiz baribir oiladan boshlanadi. Ota-ona bu katta motivatsiya. Oila bu eng katta motivatsiya. Motivatsiyani kimdir ko'chadan oladi, kimdir oiladan oladi. Masalan, mening motivatsiyam bu oila. Oila. Ota-ona va oila. Agar oilada tinchlik bo'lmasa, ular sizni поддерживать qilmasa, menimcha o'sish juda ham qiyin bo'lardi men uchun. Shunaqa. O'shaning uchun boshida eng ko'p bu narsalarda yordam bergan inson bu o'zimda ota-onam, oilam. Ota-onaga urg'u berib o'tdingiz. Ota-ona so'zi sizga nimani anglatadi? Endi ota-ona ne to'ki men uchun butun endi hammamizga bular juda katta kuch. Juda katta kuch. Sizni puliz, orqangizdagi boshqa tankalar ulardek poddershka qila olmaydi. Hamma rad qilishi mumkin, hamma atkas qilishi mumkin. Lekin ota-ona sizga hech qachon voz kechmaydi, rad qilmaydi, har doim sizni qo'llab-quvvatlaydi. Ularni poddershkasiz bu darajaga men yetmardim. Chunki ularni duolari, ularni ko'rsatgan yo'llari inakda bo'lib qoladi. Shunday dadam bilan biz kerak bo'lsa aka-uka ham bo'lib ketaramiz, jura degan bo'lib ketaveramiz, hangamamiz otkrivenni bemalol. Bitta ikkita suhbatlarda dada yo'q, bunday deymanu, keyin oradan ko'p vaqt o'tmaydi. Sraz bilaman shu dadam to'g'ri gapirgan. O'shaning uchun ota-onaning so'zi men uchun qonun. Poddershka eng katta hayotda poddershka bu ota-ona, oila. Zir. Eng kattasi tankalarni zo'r ham o'shalar. Kim ota-onasidan maslahat qilib ish qilishini kommentariyaga yozinglar. Qayin ko'raylik, necha kishi shunaqa. Menimcha hamma shunday bo'lsa kerak. Birinchi Rossiyaga kelgan paytingiz, aytdingiz-ku kimdir qo'lda ishlaganmiz. O'sha paytlar qancha pul topardingiz? O'sha paytlar как будто kechagidek esimda-da. Любой insonda o'ziga yarasha qiyinchiligi bo'ladi-da, hayotda bir bosqichi bo'ladi-da, o'tish payti bo'ladi. O'sha davrlar haligacha esimda. Endi kimligini aytmayman. Ishga olgan, lekin men o'zim yaxshi specialist edim. O'sha paytda ham O'zbekistonda ishlardim. 2-3 ta klinikada ishlardim. O'zimning klinikam bor edi. Kep bu yerga kak shogirdek tushganmiz-da. Ertalabdan kechgacha ishlab berardim. Yolg'on bo'lmasin, mana rost, hamma joyda gapira olaman. O'sha paytda 50 ming, 60 ming rubl bir kunda o'zim kassa qilardim. Bir o'zingiz pul topardingiz. Topardim. Lekin o'sha puldan 1000 rubl men olardim. Ha, oylik sifatida. Ha, kunlik endi. Kunlik 1000 rubl. 1000 rubl. 30 ming ishlagansiz-da? Yo'q, birinchi oyligim 28500 chiqqan. Haligacha esimda. Aha. 28500 2016-yil unga yasha bo'ladimi? 22 ming rublga o'zim kvartira turardim. Aha. Hali ham o'zim stomatologman, O'zbekistonda ishlab 1 so'm 2 so'm qilib o'zim bilan adashmasam 8000 dollar bilan kelganmanda. Lekin klinikaga foydas kunlik 50000. Klinikaga emas, bitta insonni kistasiga. Ha, yo'q-ku? Da. Zo'r. Shunday siz chaqirgansiz, tasavvur qiling, keng ishlaysiz desiz, ishlab beraveraman.
Kech kun chiqarasdan 1000 rubl, xolasiz, xolasiz 500 rubl berasiz. Biz rahmatga ketaveramiz. Bu o'ziga yarasha har birta men bilganman o'sha paytda. Chunki men ishlagan paytim 10 sonda ishini ko'rganman, atrofimdagilarning ishini ko'rganman. Men u yerda endi ayta olmaysiz-ku, ichimdan sezganman, что bu я лучше делаю, чем они. O'sha narsa menga bilinardi. Men o'shancha o'sha narsaga chidardim. Chunki har birta narsani o'zi vaqti keladi. Vaqt hamma narsaga davo. Hozir mana vaqt keldi. Bir oyda qancha topasiz? Endi hozir aytmay. Aha. Videoni oxirida aytay. Videoni oxirida. Ha, chunki ungacha hisoblashim kerak-da. Gap yo'q, videoni oxirgacha ko'ringlar, videoni oxirida brat aytadi, bir oyda hozirgi kunda necha pul topyapti. Men o'ylayman, bu juda ham qiziqarli ma'lumot. Mana klinika haqida gapiryapmiz. Klinika ochgan paytingiz qiynalganmisiz? Qiynashda qiyinchilik bo'lgan. Endi qiyinchilik deganda u paytda hamma tomondan bo'lgan. Ham finans bo'lgan, ham boshqa tomonlama bo'lgan. Chunki 2020 yil hammaga ayon karantin. COVID. Rejalar undan oldin bor edi. Reja 2016 yildan boshlangan edi. Bu stomatologik narsalar juda ham qimmat. Chunki men faqat bu yerda tish davolamayman-da. Katta-katta operatsiyalar qilamiz. Aborodovaniyalar. Aborodovaniyalar juda qimmat turadi. Lekin o'sha paytdan olib boshlagandim 2020 yilga taqdir qilgan ekan ochish. Boshlangan payti finans tomonidan ham juda qiynalganman. Chunki hamma joy karantin, hamma joyni yopib tashladi, даже ustot topishga qiyin bo'lgan, i litsenziya degan narsalar u paytlar hozir ham qiyin-ku, lekin u paytlar вообще qiyin edi. Chunki bor yo'q adashmasam Peterda bitta yoki ikkita klinikalar bor edi. Eshigini taqillatib borganmiz, o'ziga yarasha javoblar bo'lgan. Bu yerdan bir do'stimiz bor. Yaxshi, oilaviy bordi keldimiz. Shu insonlar bilan tanishib qolganman. Shu insonlar dokumentatsiya bo'yicha yordam bergan. Klinika ochganman. Endi boshlaganmiz. U payt faqat stomatologiya edi. Stomatologiyani ishlab boshlatganmiz. Hozir uzrim, mana shu yerda savol uchun berib o'tib ketay. Mana pulni qayerdan olgansiz aslida klinika ochish uchun? 2016 yildan men ishlaganman-da. Yaxshi. U paytlar o'sha payt pul yig'ib, narsalarni olib, uyga sekin-sekin olayotgansiz-da narsalar. Samarqandda u paytlar kvartira qilganmiz, joy boshqa hammasi. 2020 yil maqsad qilgan paytim ota-ona bilan maslahatlashganman. Dadam birinchi aytdi, qiynalasan o'g'lim dedi. Dada, davay hisoblaylik qancha ketadi. Mana shuncha ketar ekan. U biz hisoblagan pul deta 60% ekan-da. İşte boshladik, Samarqandda uylarni ham sotdik. Dadamga bir mashina berganda buni ham sotib yubordik. Qarasha ota-onangiz vlajilsa-da. Yordam qilishdi finansdan. Ochdik, ishni boshladik. Vroji hammasi yaxshi ketyapti. Litsenziyadan kirisha bor, boshqa tomonlama podjeshka qiladiganlar bor. Ishni boshlayapmiz. O'zimizniki chuqola boshlaydi. Yo'g'i. Da. O'zini yuboradi, bunisini yuboradi. U ish esa qila olmaydi. Prosta tam odamni o'zi ham biladiki, vaqt kelib shu insonlar baribir oshkor bo'ladi qiladigan ishlari. Prosta demoqchimanki, masalan, sizdan men hozir yordam so'rasam-da, Ruslan Rahmonov, menga aviakassa ochishga yordam bering. Agar meni maqsadim bo'lsa, men harakat qilsam, men qila olaman, baribir qila olaman. Qaysi? U siz yordam bersangiz ham, yordam bermasangiz ham. Lekin odamda bitta narsa qolib ketadi. O'sha inson yordam beruvdi yoki yordam bermoqdi degan narsa bo'ladi-da. O'shaning uchun men taklif qilardimki, xohlardimki, qo'ldan kelgancha chetda musofirchilik juda qiyin-da. O'ziga yarasha o'ziga qiyinchiliklar bo'ladi. Yana biznes qilish, mana shunaqa paytlari naborot bir-birimizni podjeshka qilsak yaxshi bo'lardi. Chem o'rgan o'zimizga kelib qolsa, chem chuqola unday bunday qilgandan ko'ra. No, hozirgi holatda men bemalol ayta olaman. Sankt-Peterburgda Ars Dentalga birontasi raqobat bo'la olmaydi. Krasavchik. Siz o'zingizni millioner deb hisoblaysizmi yo'qmi? Men multimillionerman. Конечно. Multimillioner. Aytamanku, bilmadim endi oldindan shunday. Hamma narsani uncha qog'ozli pulgalarga qiziqmayman. Ya'ni pulsiz ko'p narsa hal bo'lmaydi. Unga faqat harakat qilish kerak, u bo'laveradi o'z yo'lida. Pul ketaveradi. Multimillionerlik bu ota-ona. Boylik. Farzand, oila. Bo'ldi, boshqa bu narsaga men u narsadan chetga chiqa olmayman. Multimillionerman. Xohlagan narsam qila olaman, xohlagan narsam bo'la olaman. Chunki odamda shunchalik uverenness bor-da, mana nimadir yoqadi-ku menga, nimadir xohlayman-ku, shuni qila olaman. Shunchalik o'zimga ishonaman. Bo'lmaydi, qila olmaysan degan narsa yo'q. Qila olasan, shu qop. Nima uchun qila olmaysan? Ikkita qo'ling bo'lsa, kallang bo'lsa, yo'l-yo'riqni bilsang, harakat qilasan, qila olaman. O'shaning uchun multimillionerman, menimcha. Pul baxt olib keladimi yo'qmi? Kimgadir da, kimgadir yo'q. Agar aql bilan ishlatsa, hamma narsa olib keladi.
Endi hayotda ham lekin hamma narsani pul bilan hal qilib bo'lmaydi. Uni hamma bilishadi. Odamlarning gapiga qarab yashash bu qanchalik to'g'ri? Masalan, mana bu odam aytdi, mana buni qilishim kerak yoki odamlar gapiradi, to'yda bunaqa qilishimiz kerak. Bor-ku o'zimizda o'zbekchilik. Xudoga shukr, Rossiyadamiz. Shunaqa gap kamroqda bizda. Agar o'zimizda edi, salgina ko'proq edi oldinlari. Nu borib kelsak ham hozir shunaqa. Ham to'yda bunday qilishimiz kerak. Uni sunday deyapti, buni sunday deyapti. Men Grizzlyda 0+0. Ularga внимание. Вообще qaramayman ham, e'tibor ham bermayman. Chunki insonlar, odamlar kim? Agar meni ota-onamdan, oilamdan tashqari insonlar nimadir desa, eshitishim mumkin oxirgacha, hurmatini joyiga qo'yib, lekin bari o'zi bilganini qo'ymayman. Aha. Tushunarli. Sizlar ham bemalol kommentariyada nima xohlasangiz yozinglar. Bizga bari bir deb. Bizga bari. Do'stlar, mana hozir biz kiyimlarimizni oldikda ovga qarab ketyapmiz. Sizni hobbiz. Ovga chiqamiz odam. Buni oldingi safar trenirovka qildik, ya'ni mana haqiqiy narsa shu ovga ketyapmiz, ha. Shu endi paputi yo'lda ham sizga savollar berib ketsam, nima deysiz shunga? Bo'ldi, murod. Beza bo'laradi. Kengashni qo'ldan kelgancha. Ot Rossiyada vrach bo'lib boy bo'lish mumkinmi yoki yo'qmi? Da, vobshe yaxshi vrach bo'lsangiz, farqi yo'q, siz Rossiyadan O'zbekistonga hamma joyda boy bo'lishingiz mumkin. Yaxshi vrach bo'lsangiz, talab bo'lsa sizga. Da, sizni so'rasa, siz haqiqatan yaxshi ishlasangiz, yaxshi o'qigan bo'lsangiz, ishingizni chiroyli qilsangiz, vrach o'z ko'ryapsizki, hamma joyda yaxshi hayot kechirsangiz bo'ladi, men bo'lim. Ha. Demak, siz yaxshi vrachsiz, chunki boy. Endi harakat qilamiz. Ko'pchilikda shunaqa tushuncha bor. Mana частный klinikalarga borsa, to'yiz ko'proq pul oladi yoki birikta yana diagnozlar qo'shadi, dopalni narsalar qo'shib pul oladi deydi. Shunga siz nima deya olasiz? Siz klinikangizda qanday? Вообще-то частный baribir xohlaysizmi yo'qmi? Государственный мед учреждениялардан ko'ra qimmatroq. Во-первых, во-вторых, bu usluq da, xizmat ko'rsatish ularga qaraganda ancha kuchli, yuqori. Da. Odamga e'tibor, kutib olish, diagnoz qo'yish, chunki ko'p narsani bu faqat inson qo'li hal qilmaydi-da. Laboratoriyalar, UZI-lar, ular kachisini bo'lish kerak. A, gastrosini joylarga hamma vaqtam gastrosi olib bermaydi. Olib beradi, no, baribir chastni har doim dunyoning любой chetida, hamma joyda baribir chastni kuchli. A, finansga keladigan bo'lsak, da, конечно, shuncha xarajat qilgandan keyin usluqlar qimmatroq bo'ladi. Yana bitta tomoni bor, shunaqa sistemalar bor. Ya'ni bu karusel deyiladi. Klinikani ichida o'yinlar. Masalan, keladi bemor, vrachga yuqoridan o'zi buyruq bo'lgan. Glavrachdan buyruq bo'lgan. Короче, средний чек mana shunday bo'lish kerak. Har bitta insonga. Har bitta shunaqa sistema bor lekin. Частный klinikalarda bor. Klinikalarda bor. Da, ko'p joyda masalan. Sizda qanaqa? Ya, bizda yo'q unaqa narsa. Masalan, o'zi ozmi ko'pmi pisirda bizni kuzatadigan insonlar, sizni podpischilaringiz, o'zimiznikilar. Endi biz klinikani ko'pchilikda o'zi bilishadi. O'zi nomer 1 bo'lganmiz. Pisirda o'shaning uchun u insonlarni o'zlari bilishadi. Biz klinikada bunaqa narsa yo'q. Bizlarda vrachlarda har bir inson endi baribir orqasini tekshira olmaysiz-u, lekin hammasi begonalar yo'q. Men insonlarni 5 yil, 7 yil, 8 yil, 10 yildan beri bilaman. Odamni o'ziga bog'liq. Masalan, oilaviy bordi keldingiz, o'z bilasiz-ku kim qanaqa xarakter. Hayotdagi xarakteri bu praktikada ham xuddi shunday. Agar hayotda ham yolg'onchi, bessovestni insonlar bo'ladi-ku, vijdonsiz insonlar bo'ladi yoki pul uchun hamma narsaga tayyor insonlar bo'ladi. Yo'q, unaqa insonlarni men atrofimga yig'mayman, ular bilan do'st bo'lmayman. Ya'ni bir xil inson do'st bo'ladi kimlandir, faqat undan foyda tomonini ko'rish uchun. Foydasi bor, o'shaning uchun do'st. Faqat shu bilan tugamaydi-da, yoki faqat shu bilan qiziq emas. Sizda znaчи, nafaqat, demak, spetsialist, balki insoniylik nimasiga ham katta e'tibor berasiz-da, har bir shifokorni. Chunki bu bitta oilada komandani tuzishga, bu narsaga erishishga meni juda ham ko'p vaqtim, sog'lig'im, finans, boshqa narsa ko'p narsa ketgan. O'shaning uchun yangi ishchilarni olishda men bu narsalarga juda ham qattiq e'tibor beraman. Chunki bitta inson kelib, xarakteri bizga to'g'ri kelmasa, buni hammani buzadi. Zo'rish mumkin-da. Aytadiku, bitta kichiroq qo'y podani buzadi deydi-ku. Shunday. No, lekin hammaga shans berganman.
Hamaga bizde mana ishlab ketgan vrachlar bor, ishlaydigan vrachlar bor, yangilar. Hamaga ko'pchilik yangi ish kelsa, eski ishchilar rozi aytishadi, bu bo'lmaydi dedim. Bir martani o'zida halqa bo'lmaydi. Bir narsa bo'lmaydi. Odamga ishonish kerak, ozgincha harakat qilish kerak. Chunki biz ko'pmiz-ku, 20 ta 30 ta odam yaxshi bo'lsa-ku, bitta odam neutral bo'lib tursa, bizga qarab turib barib yaxshi tomonga yurib ketadi. O'zimda, sog'lig'imda, o'zimda farzandimda sog'lig'ini ishonadigan vrachlar. Arsentalda. Kasalliklar yomonda, stomatologiyada, ginekologiyada, urologiyada biz qon bilan ishlaymiz. Yuqadigan kasalliklar bor. Tasavvur qiling, bir xil insonlar o'zini kelajagini o'ylamaydi-da. Bu klinikada men o'zim davolanaman, o'zimni oilamni davolayman, o'zimni farzandlarimni davolayman. Это во-первых. Во-вторых, odamda bar oxiratda o'ylash kerak-da. Faqat pul topish emas, bu qog'oz, bu hamma narsani hal qilmaydi. Sog'liq birinchi o'rinda. Mana biznikilar o'zbeklarni men oladigan bo'lsak, men o'zim ham shunaqaman. Sog'liqni eng oxirga qo'yib qo'yaman-da. Misol, hozir deylik, mana menda lishni bes bor. Lekin shu bilan shug'ullanmay oxirga surib qo'yaman. Bu borib kasallik qolib keladi. Shu qanchalik noto'g'riligini bir tushuntirib bersangiz-a, mana biznikilar oxirgi kasal bo'lib yiqilib qolgandan keyin boradi-ku. Endi bilmadim, Usom aka. Bu narsaga kerak bo'lsa bizni o'zimiz ham, mana o'zim ham shu narsalarga gohida ko'z yumib ketamiz. Ey degan narsamiz bor-da, haqiqatan ham shu oxirini kutamiz. Endi bir xil seriozli kasalliklar bor, baribir unchalik be'tibor bo'lmaslik kerak-da. Mana klinikada ko'p holatda ko'raman, sharoitda gapirishadi-da. Farzandlarni to'y qilish kerak, yoki qarzim bor, yoki ish bo'lmayapti, yoki unday bo'lmayapti. Shunaqa holatlar bo'ladi, bemorlar keladi. Вообще yiringli protsessga o'tib ketgan, 3-4 kun dori ichgan, tish og'rig'i o'tmagan, ishib ketgan, kimdir yod qo'y degan, kimdir tam uni qo'y degan, chesnok qo'y degan, mahalliy uyda, uy sharoitida davolash degan narsalar bor-da. Endi u narsa hammaga ham to'g'ri kelmaydi-da. Kasallikda shunchalik darajaga o'tkazib keladi, oxirgi stepinga. Bemorni ko'tarib kelishadi-da. Во-первых, u sog'lig'ini ketkizdi. Uni vaqtinchalik oldingidek holatga o'tkaza olmaydi. Ishdan qoldi уже. Sog'liqdan ketdi, puldan qoldi. Odam mayib bo'ldi-da. O'chi oldini olgan yaxshi bo'ldi. Конечно, любой kasallik davolashdan ko'ra oldini olgan yaxshi. Во-первых, arzon bo'ladi, во-вторых, o'zingiz sog'lig'ingizni yo'qotmaysiz. Vaqtingiz ketmaydi uncha. Bizda insonlarda hozir ancha o'zgarish katta. Da. Chunki mana 2006 yildan men e'tibor berardim, mana oddiy aytardim, har 6 oyda konsultatsiyaga kelib tur. Chunki stomatolog ko'rigi bepul. Men ko'rishim kerak, hammasini qanday yuvish kerak, necha marta yuvish kerak, qanday ishlatish kerak shotkani, qanaqa pastalarga e'tibor berish kerak, hamma narsani tushuntirardim. Men o'sha paytlar o'ylardim, 70%, даже 80% gaplarim уже uchib ketyapti havoga. Lekin baribir hayotda bitta narsa bor-da, ko'p vrachlarda ko'p narsalarga shu e'tibor beraman. Shunday qaraydi, biz endi как психологда, kuniga endi 10 ta, 20 ta, 30 ta, 50 ta odam bilan gaplashamiz. Shunday qarab turadi, gapirayotgan paytingiz gapingizni eshitmayapti-ku. Judayam ko'p insonlar ey deydi. Buni bir tomoni to'g'ri, chunki u inson baribir eshitmaydi deydi. Haqiqatan ham eshitmaydi. Lekin menda shunaqa prinsip bor. Klinikada ham shu narsani aytaman, stomatologlar bilan o'tirganimizda, suhbatlashganimizda aytaman. Eshitmasa ham sen shuni gapir. Sen o'zingga shu narsani как fundament qilib qo'y. Bir xil qolipda gapiraver. Mana 100 ta odamdan mana 30 tasi eshitdi. Baribir gapirish kerak. Ha, vaqt keladi, shu insonlar protsenti ko'payaveradi. Ana hozirgi holatga kelib, уже ko'pchilik tushunadi. Aytganini qiladi. Da, o'shani hisobiga ham klinikamizda aksariyat, ya'ni 60-70% insonlar bizni bilgan eski bemorlarimiz. Ular kelaveradi, qaytadi. Masiz aytdingiz, stomatologiya dediz. Ko'rikdan o'tish dediz, bepul. Ko'rikdan o'tishmi? Ha, konsultatsiyasi bepul. Konsultatsiya bepul. Hozir ham shunday mi? Shunday, ha. Любой odam, masalan, men tishimni kelib sizga ko'rsatishim bepul. Da. Buning uchun nima qilaman? Buning uchun nima qilasiz? Arsentalga kelasiz-da faqat. Sizga qarang, administrator ishlaydi, bahila kiyasiz, o'tirasiz, vrach vaqtini sarflaydi, perchatka, instrument hammasini qabul qilamiz. Plan lechenie tuzib beramiz. Endi ko'pchiliklar aytishadi, chunki bu yerda qimmat, qimmat это bu boshqa tema. Agar sizga arzon narsa izlayapsizmi, demak boshqa joyga borish kerak. Sifatli narsa arzonga sotilmaydi hech qachon. Men o'zimni bemorlarimga aytaman, men o'rgataman ularni stomatologiyaga. Sen soqqasiga umuman sport qilma. Sen lучше mana bu savollarni ber. Lechenie qildingmi tishingda? До и после rengenini so'ra. Kanalni yopgan paytda shu kanalni verxushkasigacha dori borgan bormaganligini so'ra. Kirdingmi? Atrof muhit top-toza, ozoda.
Vrachning usti top toza. Endi chunki u hayotiy narsalarda. Agar u o'zi hayotda shunaqa inson bo'ladigan bo'lsa, praktikasi ham ishi ham shunaqa. Agar hamma tomon top toza, sterilizatsion joylarni ko'r, instrumentlarni ko'r, haqiqatan shu sterilizatsion apparatlari ichida turibdimi? Hammasi qonuniymi, yo'qmi? Hammasi qonuniymi, yo'qmi? Keyingisi u vrach legalni joylashganmi? Agar legalni joylashgan bo'lsa, odziv degan narsalari bor. Yoz Ars Dental mana biz haqimizdalarni. Ars Dental, Yandex'ga yoz, Google'ga yoz. O'qi kim ishlaydi? Kim mana bu kamerani oldida o'tiradigan inson Shuhrob Sherilievichman deyapti. Haqiqatan bu shuncha gapiga stoyishi vrachmi, yo'qmi? O'qish kerak, izlanish kerak. O'sha vrachlarni oldiga borish kerak. U masalan meni qilgan plombam bilan yoki olgan tishim bilan boshqa vrachni endi yomon demoqchi emasman. Qimmat arzonligi 500 so'm, maksimum 1000 rubl bo'lishi mumkin. Bu sizda sog'lig'ingiz yo'qotishingizga arziydimi? Shu tomonlarga e'tibor berish kerak. Do'stlar, ekranga ham nomerni chiqarib qo'yaman. Bemalol telefon qilishingiz mumkin, yozib qo'yishingiz mumkin. Yana bitta sizga savolim. Nima uchun Ars Dental nomi? Nimaga Ars Dental? Boshida juda ham ko'p variantlar bor edi. Maqsad bitta stomatologiya ochib qolib ketish emasda. Aha. Xudo xohlasa, mana shu Rossiya davlatlarida mnogo profilini boshqa направленияларда juda ham rivojlantirish niyat bor. Xudo xohlasa. Endi nom ko'p edi. Aha. Nimani qo'ysam ekan? Deganda o'sha payt farzandli edim. Endi katta farzandim bor edi. Ismi Arslonbek. Aha. Da, o'shandan Ars olganmiz. Buyog'iga dental qo'yganmiz. Men o'ylaganmanki, firmani masalan bitta ochsam, nazvaniyasini Ars Dentalda, ikkinchisini Ars Medical deb ochaman. Keyingisini boshqacha qilib ochaman desam, bu o'zi biznesga o'xshamay qolar ekan. O'shaning uchun Ars Dentalni qoldirdik, bu o'g'limda shu ismiga. Endi hozir o'g'lingizni ismi aslida. Da, o'g'limni ismi Ars Dental. Buyog'i endi shunday ketaveradi hammasi Ars Dental. Zo'r, zo'r, mana ham anchadan beri niyatim bor, qizimni ismi Milana. Milano degan go'zallik salon ochmoqchiman. Bo'ldi. Da, sizni shu baribir orzu qilasiz-ku, ertaga farzandingiz orqangizdan faxrlanib yursin. Buni olsangiz biznes o'zi ham kak farzandtaydi. Da. Buni olsangiz farzandtay biznes o'zi ham. Zo'r. Zo'r. Pochetno. Fast lane when I pass in the street, bag of money in the passenger seat. Simple's been asking for me on the road from the west to the east. Way up, I might never come down, cause the coast racking up the flight miles. So high, I might never come down, so what, this is my lifestyle. Wait a minute, wait a minute. Work hard for the car, so that's why it's all tinted. Wait a minute, wait a minute. Qanday bo'ldi? Xullas, Murat, qayerga keldik? Biz ovga keldik. Ovga keldik. Endi nima qilamiz? Otamiz. Kimni? Nimani? Nimani? Nimadir otamiz. Bugun otamiz. Точно. Qattiq ov bo'ladimi? Ko'rsatamiz. Вообще бомбический bo'ladi. Так что, do'stlar, biz bilan qolinglar. Hozir ko'rasizlar hammasini. Ovdim moshnisi bo'ladi. Da. Ya, musofirchilikda ham o'ziga yarasha qiyinchiliklar bor. Da, men tushunaman. Turar joy, dokumentatsiya hozir endi ko'ryapti hammaga o'zi qiyin. Hayot shunday, brat, endi bundan keyin har doim yaxshi bo'lmaydi. Faqat qiyinlashib ketaveradi. Faqat qiyinlashib ketaveradi. Bu yerda kim harakat qilsa, kim tezroq yursa, kim aql bilan ish qilsa, o'sha yutadi. Aha. Faqat harakat qilish kerak. Oldingidek unday bo'lmayapti, bunday bo'lmaydi o'zi. Aha. Bo'lmaydi. Uni orzu ham qilish kerak emas. Bu haqda o'ylamaslik ham kerak. Faqat oldinni ko'rish kerak. Orqada qolganlar qolib ketdi o'zi. Qolib ketdi. Tushunarli. Endi yana bir savolim shunaqaki, nima uchun biznesni Rossiyada qilyapsiz, O'zbekistondamisiz? Otishyapti, qarang. Ha. Chot kaban papan ko'rib qolishdimi deyman. Nimandir urdida. Hozir boramiz. Xo'p, savolga qaytadigan bo'lsak, yo'q, Rossiyada biznes qilish osonroqmi, chem O'zbekistonga qaraganda? Niyat, конечно. Наоборот, qiyin. Bu yerda? Ha, bu yerda biznes qilish qiyin, chem o'zimizda. Nima uchun? Именно meditsinada. Ha, meditsinada. Ну да, qarang, birinchidan tanish bilish finans, ko'p narsa qimmat. Dokumentatsiyaga, во-первых, til bilish, kirishavat qilish. Endi bari Sankt-Peterburg, Moskvadan keyin, stolitsadan keyin. O'zgarishga qiyinchiliklar bo'ladi. A nima uchun men именно shu qiyin bo'lsa ham shu yerdan tanladim? Во-первых, o'zim shu yerda o'qigan paytim, o'zim shu yerda ishlagan paytim, o'zim ham stroykada ishlaganman. Bu yerdagi musofirlarni o'zim o'qishdan oldin ham, shu sohani tanlashdan oldin ham musofir bo'lganman. Shu kerak bo'lsa vagonda ham yotganmiz.
o'zimizni xalqimizni ko'rganmiz. Nima ish qilishyapti, qanday yashashyapti. Bitta bo'lgan voqeani aytib beraman. Bir kun dadamni oldiga shunday bordim. Ertalab dadam ishga chiqib ketish kerak edi. Shunday men kuzatdim. Oradan bir 2 minut o'tdi-da. Taq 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 yana eshik taqilyapti. Shunday ochsam dadam qo'li chap qo'li edi. Mana shu haligi ertalab chiqqan paytda darvoza yopiq bo'lgan, sakrab o'taman degan devorni. Devorni ushlagan payt ustida oyna mana ishchalarni sinig'i bo'lganda, shunday qo'l bilan sakrab ushlagan, qo'lni shunday ayirib tashlaganda. Rossiyada bo'libdimi? Ha, shu yerda. Dadangiz Rossiyada ishlaganlar-da? Ha. Shunaqangi endi u payt meditsinadan xabarimiz yo'q. Uni endi kollejda o'qiganmiz, baribir shok tomonda. U birdaniga yordam berish kerak-da. Qo'ldan kelgancha bayladik, qonni to'xtatdik-ku, bayzaga ketdik. Bu voqea 2007-yil. Bo'lyapti Moskva shahrida. Xohishoning xohishonmang. Bir haftadan keyin operatsiya qildik-da. Ungachachi? Yoqqa boramiz, otkaz qilishadi, bu yoqqa boramiz, otkaz qilishadi. Qo'lni o'sha bog'lab obrobotga qilib yuraverdik o'zimiz. Bular juda ham katta turki bo'lgan. Birinchi bo'lib stomatologiyada ishlab boshlaganimda men o'zi ko'rib boshladim-da. Hayotni ko'rib boshladim. Nima uchun? Men O'zbekistonga emas, shu yerda qolishim kerak. Chunki o'zim musofirda bo'lganman, shu yerda ishlaganman. O'zbekistonda hozir har birta qadamda meditsentr. O'zimizni xalq umuman muammo emas o'zimizda. Hamma narsa bor. Mana shu yerdagi bor narsalar O'zbekistonda ham bor. Lekin bizda o'zimizni o'zbeklarga, tojiklarga, qirg'izlarga, musofirlarga kim bu yerda sharoit qilib beribdi? Mana Piterda qayerda bor? Niyat, maqsad kerak bo'lsa mana shu Sankt-Peterburgda joylashgan chastni klinikalardan ham zo'r klinika ochish. O'zimizni xalq umuman qiynalmasin. Shu vaqtida bizni ota-onamizdek ana shunaqa azoblanib, shunaqa qiynalmasin. Maqsad shu qo'ldan kelgancha tushunarli. Nimandir otdi, nimandir otdi. Ketdik, tezroq. Nimandir tezroq. Ketdik, davom ettik. Otdinglar meni, robotlar. Nima ishlarlar? Qara shuni. Orqasidan tushdik mana. Hozir loshda o'layapmiz. Uje ketdik. Toshimiz bang. Oba. Dünyoda dedi, 3-ta narsaga dedi, tinimsiz qara bo'ladi. Bu odam ishlayotganiga, suv oqayotganiga, ha, olov yonganiga. Shunday. Qarasa odam maza qiladi. Endi o'zi ana u savolga qaytsak-da, aytsak-ku, bu o'tirib javob beramiz deb. Da. Endi o'sha javobga qaytadigan bo'lsak, nima uchun stomatolog bo'lganimiz bilan munoga profilni klinikalar. Da. Chunki endi insonlarda faqat tish og'rimaydi-ku, brat. Chunki odamda hamma organlari bezovta qilishi mumkin. O'sha buni aytib o'tib ketganimdek, musofirchilikda muhojirlarga maksimal darajada yordam berish. Ya'ni uni faqat tish og'rimaydi, bel og'riydi, kimdir stroykada ishlaydi, kimdir mana bu ko'p stroykada texnika bezopasnost rioya qilishmaydi. Balgarka uchib ketishi mumkin, yiqilib tushishi mumkin, qo'lini urib olishi mumkin, yo biror nima kesib ketishi mumkin. O'shaning uchun ba'zi mnogo profilli kerak. Kerak. Da, o'shaning uchun endi siz talab bo'lganga yarasha shunga qarab o'chamiz. So'rov bo'lyapti, o'shayapti. Talab bor, talab bor. Shunga qarab taklif beryapsiz. Da. Tushunarli. O'shanga. Niyat ham bormi? Masalan, 2-ta, 3-ta, 4-ta, 5-ta klinika qilish. Конечно. Boshqa davlatlarda. Boshqa davlatlarda O'zbekistonda barib qilamiz qachondir. Chunki bu yerda endi bizni bir umrga baylab qo'ymagan. Qachondir barib o'z yurtimizga boramiz. O'zimizni qishlog'imizga qaytamiz. Yo o'sha yerda ochamiz bitta yaxshi klinika. Ungacha da, xudo xolasa, ungacha Piterda klinika, setoy klinikalar qilish niyatim bor. Inshaalloh ko'payamiz. Xudo xolasa. Faqat ne to'ka Sankt-Peterburg, boshqa shaharlarda ham, daji boshqa davlatlarga ham havasim ketgan. Endi o'zi kimdir taklif bilan chiqsa-da, masalan, menda shuncha pul bor, menda joyim bor, da birgalikda klinika qilaylik. Sherikchilik oshini it yemas degan narsasi bor. İkita qo'shxori kallasi bitta qozonda qaynamaydi. O'zim qilaman. O'zim qilaman. Pulim ham bor, vazmojnizim bor, faqat vaqt. Faqat vaqt. Chunki har bitta narsani olib o'rganib chiqish kerak. Yaxshilab o'rganib chiqish kerak bu biznesni bir emas, bir necha marta. Agar o'shanga uverim bo'lsa, keyin asosda qadam boshlaymiz. Niyat bor, maqsad bor, harakat bor,
rezultat ko'rsatamiz. Gap yo'q. Endi itok. Nimaga qarab intilyapsiz? Hayotdagi oliy maqsad dedi-ku, qo'yilgan sel. Shular haqida ikki og'iz. Endi asosiy maqsad maksimal darajada Alloh taolo bizga berib qo'ygan narsalardan unumli va foydalanish. Ya'ni men vrach ekanman. Birinchi navbatda bu meni maqsadim. Hech kim bemor bo'lmasin, bemorlarimga maksimal darajada yordam berish, dardini olish. Endi bu dishi bu setoy klinikalar ko'payishi. Endi nechta bo'ladi? Endi 3 ta bo'lar, 4 ta bo'lar, 10 ta bo'lar, 100 ta bo'lar, 50 ta bo'lar. Maqsad maksimal darajada o'sha narsani qancha kuchimiz yetsa, o'shancha harakat qilamiz. Ya'ni nima deysam ekan, hayot qiziqars bo'lib qoladi agar. Men hozir 50 ta klinika ochaman, setoy o'sha joyga boraman, i dam olaman. Niyat. Oxirgacha ketamiz. Hayotda oxirgacha maqsad o'sha harakat qilish, maksimalni o'zimizdan nimadir qoldirish orqada. Endi faqat hayotda chiroyli yashash deganda hamma har xil tushunadi-da. Qorin to'q, mazza qilib yashash emas, nimadir qoldirish. Endi va'da berganimizda videoni oxirida necha pul topishingizni aytasiz oyiga. Taxminan hozirgi kunda bir oyda necha pul topasiz? Hozirgi holatda endi o'zim ishlayman, blogim profilni. Undan tashqari boshqa bir kichik bizneslarimiz ham bor, ne to'g'ri Rossiyada, O'zbekistonda ham. Agar dollarga hisoblasak, menimcha shu start oy 10 minglar bo'lsa kerak. 10 minglar bo'lsak, 10 ming dollarmi? Ha. Yo 10 ming dollardan boshlanadimi? Asa 10 mingdan boshlanadi. Mana ko'pchilik o'ylashi mumkin-da, bir oyda odam 10 ming dollar topa oladimi, yo'qmi? Ну, то есть bu qanday deb o'ylashi mumkin-da. Ya, nimaga? Topadi, harakat qilsa. Rossiyada. O'zi skromlik qilyapti, oyiga 50 ming, 60 ming bemalol. Ya, ya. Ishbalamiz ko'payib ketasiz. Ya, gap yo'q. Nima bo'lgan taqdirda ham omad sizni bersin. Bu siz oddiy qilib aytganda savob qilib pul olyapsiz-da. Bu juda ham to'g'ri pul, oddiy qilib aytganda juda ham to'g'ri pul. Siz kimnidir mushkulni oson qilib, og'rig'ini qondirib pul olyapsiz. Bu addushi. Gap yo'q. Xizmatdamiz, bo'lgancha o'zimizni xalqqa. Endi do'stlar, maqsad nima? Maqsad to'y hozirgi kunda uchi do'st bo'lib qoldik. Bir yoshimiz teng. Ko'rsatish shunaqa insonlarni sizlarga lichni brendini rivojlantirish, chunki misol insonga qarab uni biznesini ham bilsa bo'ladi. Insonni demak qilayotgan ishlariga qarab uni bosib o'tgan yo'lini tushunish mumkin. Shuning uchun qo'ldan kelguncha men sizlarga o'zimni bratimni mana iloji boricha ichkaridan ko'rsatishga harakat qildim. Sizlar ham esa ushbu videoni rolikni ko'rib, mana o'zingizlarning fikrlaringizni kommentariyaga yozinglar. Masalan, qanaqangdir savollar qolib ketgandir. Inson sifatida qanaqa insonligini baribir juda ham ko'pchilik siz taniydi Sankt-Peterburgda. Kimdir endi taniyapti. Kelinglar klinikaga, xizmatdan foydalaninglar. Realna Krutoy klinika, realna misol qiladigan ishlarini biz o'zimiz ko'rib, bekorga tavsiya qilmayapman-da, misol. Endi hayotda uvering bo'lib harakat qilish kerak bo'ladi hammada. Во-первых, yana bitta narsa bor-da, insonga qo'lingdan kelsa qiy yaxshilik. Shunaqa. Yomonlik ham an qo'ldan keladi. Best problem. O'shaning uchun har doim men xohlardimki, o'zimizniklar bir-birini poddeshka qilish kerak. Shunaqa. Maksimal darajada. O'zimizniklar kuchaysa. Kuchaysa ham o'zimizniklar kuchaysa. Musofirlikda. Shunday. Konechno. Shunaqa. Gap yo'q. Do'stlar, sizlar esa ushbu videorolikka like bosib, kommentariy yozishni esdan chiqarmanglar. Описаниеда ҳам, комментарияда ҳам полный братты соцсетларни қўйиб қўяман. Instagram, Telegram, YouTube каналини ҳам даже. YouTube канални юрғизасизми энди? Конечно. Худо ҳоласа. Хобби бор, иш бор, движение бор, ҳаммасини қўйиб борсангиз зўр бўлади. Ўйламай қизиқ бўлади. Кирингла, обуна бўлиб қўйинглар, ман номимдан салом айтинглар. Кўрганда кўришгунча, соғ бўлинглар, саломат бўлинглар, омад сизларни ҳеч қачон тарк этмасин. Хейтерлар, сизлар биласизлар нима қилишимни? Так. Yetib bordi lekin. Yetib bordi toysa. Like bosib, kommentariy yozinglar.